Jizzax viloyati Zarbdor tumani Bo'ston shaharchasida gaz yo'qligidan norozi aholi mashina yo'lini to'sib qo'yib, katta ko'chalarga chiqib ketayotganligi aytilmoqda. Ha, Bo'stonda gaz yo'q. Turkiyada o'zbekistonlik ayol o'zini 10-qavatdan tashlab vafot etdi. O'zbekistonlik 28 yoshli ayol Turkiyaning Izmir shahri Karşıyaka tumanida joylashgan ko'p qavatli binoning 10-qavatidan sakrab vafot etgan. Voqea 2-yanvar kuni soat 14:00 da yuz bergan. Hodisa guvoh bo'lganlar zudlik bilan politsiya va tez yordamni chaqirgan va o'z joniga qasd qilgani gumon qilinayotgan o'zbekistonlik ayol zudlik bilan Bakırköy universiteti shifoxonasiga o'tkazilgan. Ko'rilgan choralarga qaramay ayol og'ir tan jarohati tufayli vafot etgan. Qayd etilishicha ayolning psixologik muammolari bo'lgan. Ayni paytda hodisa yuzasidan mahalliy politsiya tergovga qadar surishtiruv boshlagan. 2020-yilning yanvar oyida Turkiyada 31 yoshli o'zbekistonlik tilanchi tomonidan pichoqlab o'ldirilgani haqida xabar qilingan edi. 12-dekabr kuni Turkiyada yana bir o'zbekistonlik qotillik qurboni bo'ldi. Istanbulning Çatalca tumanida yuzaga kelgan o'zaro janjal oqibatida O'zbekiston fuqarosi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro jarohat olib vafot etgan. Andijonda qoida buzar haydovchilarni suratga olib yo'l patrul xizmatiga jo'natgan fuqaroni samosud qilganlar jarimaga tortildi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi ijtimoiy tarmoqda aytishlaricha samosud qilinayotgan fuqaro yo'ldagi qoida buzar haydovchilarni suratga olib GAIga jo'natgan sarlavha ostida tarqalgan video yuzasidan ma'lumot berdi. İdoraning Andijon viloyati ichki ishlar bo'limi axborot xizmatiga tayanib ma'lum qilishicha 2020-yilning 22-dekabr kuni soat 11:00 larda Andijon shahrida yashovchi fuqaro Jalaquduq tumani markazi joylashgan dehqon bozoriga mevalar narx-navosini bilish uchun kelib, bozorni fotosuratga olayotgan vaqtida bir necha fuqaro uni boshqa maqsadda suratga olayotganlikda gumonlab, jamoat joyida turli uyatli so'zlar bilan haqorat qilgan. Ta'kidlanishicha holat yuzasidan Jalaquduq tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika katta inspektori tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilgan. Bu holatni huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari o'z nazoratiga olishi shart. Voqea Andijonda bo'lgan ko'rinadi. Taxminimizcha mashinaning orqasiga majburlab tiqilgan inson qonunbuzarlar haqida telefoniga rasmga olib xabar berayotgan bo'lgan. Hammasi demokratiyani istaydi, hammasi qonun boshqaradigan davlatni xohlaydi. Biroq aksari uning shartlariga kelganda o'ylanadi degan murojaatlar tarqalgan edi. 5 nafar fuqaro jamoat joyida turli haqoratli so'zlar bilan ushbu fuqaroni baqir-chaqir qilgani uchun ularning harakatlari ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 moddasida ko'rsatib o'tilgan huquqbuzarlik alomatlari mavjudligi bois to'plangan hujjatlar chora ko'rishlik uchun Jalaquduq tumani ma'muriy sudiga yuborilgan. 25-dekabr kuni ma'muriy ish sudda ko'rib chiqilgan huquqbuzarlarning har biriga bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdorida jarima jazosi belgilangan. Eslatib o'tamiz, sodir etilgan har bir yo'l harakat qoidasining buzilishi borasida yuborilgan video yozuv uchun bazaviy hisoblash miqdorining 5% miqdorida mukofot puli beriladi. Sayt statistikasiga ko'ra, bugunga qadar 12,5 ming foydalanuvchi 160 mingga yaqin qoidabuzarlik haqida xabar bergan. Mercedes-Benz sobiq xodimi norozilik sifatida buldozerda 50 ta yangi minivanni pachoqladi. Mercedes-Benz Espana zavodining sobiq xodimi ommaviy ishdan bo'shatishlarga norozilik sifatida nemis markasining 50 dan ortiq avtomobilini yakson qildi. 38 yoshli erkak yuklagichni minib qochib Vitoria Gasteiz shahridagi Mercedes-Benz fabrikasiga borgan va darvozani buzib kirib, yangi minivanlarga shikast yetkazgan. Ispaniyaning Vitoria Gasteiz shahrida joylashgan Mercedes-Benz zavodi g'azabga mingan sobiq xodimining harakatlaridan 31-dekabrga o'tar kechasi jabr ko'rgan. Ushbu minivanlar va uning modifikatsiyalari ishlab chiqariladigan fabrika og'ir yuklarni ortishga mo'ljallangan mashina hujumiga uchragan maxsus texnika umumiy qiymati 2 million yevrodan oshadigan 50 dan ortiq minivanga shikast yetkazgan.
İspaniyalik jurnalistlarning aniqlashicha maxsus texnikani bunga qadar Mercedes-Benz zavodi ishlagan, biroq ishlab chiqarishni optimallashtirish doirasida bo'shatilgan 38 yoshli erkak boshqargan. Qasoskor Vitari yaqinidagi maxsus texnikani minib qochib 21 kilometr yo'lni bosib o'tgan, harakatlanish vaqtida yo'l belgilari va avtoturargohdagi avtomobillarga shikast yetkazgan. Yengil darvoza bilan himoyalangan Mercedes-Benz Espana zavodiga kirish qiyinchilik tug'dirmagan. Politsiya yetib kelguniga qadar erkak 50 dan ortiq yangi mashinalarni pachaqlashga ulgurgandi. Ayrim mashinalarga shu qadar jiddiy shikast yetganidan ularni qayta ta'mirlab ham bo'lmaydi. Erkak Mercedes-Benzning yig'ish liniyasiga kirishga ulgurmagan, uning asl maqsadi shu yer bo'lgan. Ta'kidlanishicha, yaqin zavodda zamonaviy robotlar paydo bo'lgan bo'lib, shu sababli rahbariyat ishchilar sonini qisqartirishga qaror qilgan. Ispaniya huquq-tartibot organi xodimlari buldozer haydovchisini qo'lga olib, unga nisbatan ayblov e'lon qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, ko'ngilsiz hodisa oqibatida hech kim jarohatlanmagan. Hozirda yetkazilgan zararning aniq qiymati baholanmoqda. Savdosi tugamasdan mashinaga taqilgan qimmatbaho avtoraqam qariyb 600 millionga sotildi. O'zbekistonda ilk bor avtomobil raqami qariyb 600 million so'mga sotildi. Avtoraqam onlayn auksion ma'lumotlari shundan darak bermoqda. 4-yanvar kuni yakunlangan auksion savdosida 30Z777ZZ raqami 596 million 525 ming so'mga sotilgan. Ammo g'olib bunga qo'shimcha ravishda 29 million 993 ming 500 so'm vositachilik yig'imini ham to'laydi. Ushbu avtoraqam 2020 yil 14-dekabr kuni savdoga chiqarilgan. Uning boshlang'ich narxi 111 million 500 ming so'mga teng bo'lgan. Ma'lumot uchun 2020 yilda onlayn auksionda jami 262.6 milliard so'mlik chiroyli avtoraqamlar sotilgan. Avvalroq ushbu raqam Samarqand ko'chalarida harakatlanayotgan Malibu rusumli avtomobilga taqilgan aks etgan surat va videolar tarqalgan edi. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi oktyabr oyidan buyon ilk bor pasaydi. Markaziy bank 5-yanvardan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 27.148 so'mga tushib, 10449.44 so'mni tashkil etgan. Yevro 24.13 so'mga tushgan, 12761.90 so'm bo'lgan. Bu dollar rasmiy kursining 9 haftalik ko'tarilishidan so'ng ilk bor pasayishi. Oxirgi marta u 27 oktyabrda pasaygan. Avvalroq dollarning rasmiy kursi 10476.92 tashkil etgani, O'zbekistondagi bir nechta tijorat banklarida 17 dekabr kundan boshlab dollar kursi 1 marta 10500 so'mgacha ko'tarilgani haqida xabar qilingan edi. Samarqandda portlash, erkak kishi halok bo'ldi. Samarqand shahridagi 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi qozonxonasining isitish tizimida chaqnash sodir bo'lgan. Hodisa 2021 yilning 2-yanvar kuni taxminan soat 24:20larda sodir bo'lgan. Chaqnash natijasida maktabning qozonxona nazoratchisi 50 yoshli fuqaro tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Samarqand viloyat bo'limiga yotqizilgan. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay bemor shifoxonada vafot etgan. Hodisa yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston jinoyat kodeksining 257-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2021 yil qariyb 3 million aholi kambag'allikdan chiqariladi. Prezidentimiz Oliy Majlisga yo'llagan navbatdagi murojaatnomasida barcha sohalar qatori aholi bandligini ta'minlash masalasiga ham alohida to'xtaldi. Murojaatnoma hamda aholi bandligi to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonunida belgilangan vazifalar ijrosi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari Bahodir Umrzoqov bilan suhbatlashildi. Murojaatnomada belgilangan vazifalardan kelib chiqib, vazirlik tomonidan 2021 yilda aholi bandligini ta'minlash borasida qanday ishlar amalga oshirilayotganligi qayd etildi. Davlatimiz rahbarining murojaatnomasi juda katta tashkiliy, huquqiy va moliyaviy ko'rsatma bo'ldi. Oldimizga qo'ygan vazifalardan biri mingdan ziyod insonni kasb-hunarga o'qitish. Bu ishning ijrosini ta'minlash uchun har bir viloyatda mano markazlar tuzdik. Poytaxtimizdagi markaz respublikaniki bo'lsa, har bitta viloyat va tumanlarda mana shunday kasb-hunarga tayyorlash o'quv markazlari tashkil etildi, deydi mutaxassis. Bu markazlarning asosiy maqsadi ishsiz, kasb-hunarga ega bo'lmagan jamiyat
jamiyatda o'z o'rnini topa olmayotgan yurtdoshlarimizni bugungi mehnat bozori talablaridan kelib chiqqan holda kasbga o'qitish, sifatli kadrlar tayyorlashdir. Yana bir yangilik, o'tgan yillar 30 mingga yaqin fuqaro kasb-hunarga o'qitilgan bo'lsa, 2021 yilda bu ko'rsatkich 50 ming nafarga oshiriladi. Ularning borish kelishi, turar joy hamda stipendiyasi kabi masalalarni hal qilganmiz. Davlatimiz rahbari 2021 yildan ham bir o'qiyman degan fuqaroga 1 million so'mdan mablag' ajratamiz dedilar. Shuning uchun hisob jamg'armalarimiz hisobiga taxminan yana qo'shimcha 100 milliard so'm ajratildi. Bizga ilgari nimaga O'zbekistonda maosh miqdori kam, chet ellarda yuqori degan savolni berishar edi. Buni oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, chet elda baland maosh yuqori professional darajadagi mutaxassislarga belgilanadi. Malakasi yo'q kadr bilan malakasi yuqori xodimga to'lanadigan haq o'rtasida farq bo'lishi kerak albatta. Har yili mehnat bozorimizda 740-750 ming yosh kirib keladi. 2020 yil o'shilarning taxminan 150 ming nafari oliygohga o'qishga kirdi. Taxminan 350 mingga yaqini o'rta maxsus ta'limga kiradi. Qolganlari umumiy o'rta ma'lumot bilan qolardi. Mana shularni hisobga olib, birinchi navbatda kambag'al qiynalgan, davlatimiz yordamiga muhtoj bo'lgan oilalarning farzandlarini mana shu o'qishlarga yuboramiz, deydi mutaxassis. O'qishning 2-3 oylik xarajatlari ko'tariladi. O'qishni bitirish arafasida ular uchun alohida ish joylarini barpo etish orqali bandligini ta'minlash rejalashtirilmoqda. 2021 yilda 5 million kambag'allarning 2-3 millionini bandlik jarayoni orqali kambag'allikdan chiqarib olinadi. Bu borada tegishli vazirlik va tashkilotlar bilan hamkorlikda markazlashgan mablag'lar hisobidan mana shu ishlarni amalga oshirish reja qilingan. Murojaatnomada 2021 yilda ishsizlik nafaqasini olish 3 barobarga oshirilishi aytildi. 2020 yilda ishsizlik nafaqasi o'rtacha 500 ming so'm bo'lgan bo'lsa, 2021 yilda 1,5 million so'mdan har 3 oy muddatga beriladi.